Men Burbay va Dilfuza Kelajak insonlar akademiyasi asoschisi Talia Xalabaning Art Intuitsiya kursini tamomladim. Men bu kursda juda ko'p narsalarni anglab yetdim. Ustozim mening naqadar noyob qobiliyatli inson ekanimni anglashimga yordam berdi va juda ko'p insonlarga yordam bera olishim mumkinligini tushundim. Shu paytgacha yuzlab kishilarga, insonlarga diagnostika qilib, ularga yordam berayotganimdan juda ham mamnunman. Hayotda beminnat muhabbat ila munosabatda bo'lish kerakligini o'rgandim va bu beminnat muhabbatni barcha-barchaga ulashayotganimdan juda ham xursandman. Mening ustozim Talia Xalaba o'z shogirdlari uchun bor bilimini, bor imkoniyatlarini beminnat bera oladigan qaynoq qalbli insondir. Men ustozim Talia Xalabani juda-juda sevaman.